Hurmatli Kayo Home muxlislari, Lifesmile brendidan yangi kolleksiyamizga kelgan, bitta ko'rib chiqamiz. Assortiment bomba. Bir chekkadan tuxum tovoqlarni 3 xil rangda shunaqa versiyalari bor. Ковшик larimizni 3 xil rangda shunaqa versiyalari bor. Bularni крышка larini cheti hammasiniki silikonoviy ishlangan, yangi поколение. Xo'p, steyk tovoqlarimiz 24, 28 razmerlilari bor. Блинница larimiz 20, 22, 24, 26, 28 ko'plab klientlarimiz kutayotgan razmerlardan hammasidan keldi. Ruchkasi yechilgan сковородка larni 24, 20, 28 razmerlilari, chuqur сковородка larimizni ham 28, 24 razmerlilari keldi. Xo'p, mana bu yerda mana bunaqa kichkina детский набор imiz bor edi. Bolalarning ovqatini pishiradigan. Bundan ham keldi, 3 xil rangda bor. Xo'p, wok stildagi qozonimizni 2 xil razmeri, 3 xil rangdan har biridan keldi. Bularni endi bu versiyalari крышка larini cheti silikonoviy. Xo'p, kvadrat qozonlarimizni hamma razmerlaridan keldi. Qaranglar, 28, 24, 20, 16, eng kattalari 19 litrlik 40 razmerlilari, 36 razmerli, bular 15 litr chiqadi. Bulardan ham keldi. Endi ha, mana bu 32 razmerligi 10 litrli. Mana bu ko'plab mijozlarimiz kutgan edi. Ichi bo'lingan жаровня miz bundan ham keldi, katta razmerligi. Mana bu, buni ham kutganlar ko'p edi. Духовка uchun qolib, 3 tali komplektli, 3 xil rangi bor buni ham. Ranglarimiz qora, ko'k va бежевый rangda. Va mana bunaqa любитель lar uchun рыбница mizdan ham keldi. Endi mana bu yerda zo'r набор imiz kelgan, 7 ta narsali. Buni ham 3 xil rangi bor. Xo'p, 4 xil qozon, bitta жаровка, 2 xil сковородка si bo'ladi. Hadiyalar uchun ham zo'r narsa, uyda bitta ro'zg'or uchun yetarli zo'r narsa. Mana bu yerda жаровня larimiz ham bor. 3 xil razmerda. Bularni alohida alohida ham sotamiz. Kayo Home'da eng zo'rlarini tavsiya qilamiz. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Ko'rishguncha xayr. Ha, aytgancha adresni yana bitta qaytarib o'taman. Adresimizda Yandexda Toshko'cha 144 B deb yozilsa, aniq olib keladi. Bu yoq tomondan G'uncha перекрёстка, bu yoq tomondan Ko'kcha перекрёстка. Yo'limizda Nurafshon ko'cha. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.